Bugungi loyihamiz orqali e'tiboringizga Xorazm dutor maqomlarining qadimiy namunalaridan havola etamiz. Jonli ijrolardan bahramand bo'lasiz albatta. Bunday daqiqalarni o'tkazib yubormang va studiyamizga taklif etgan mehmonlarimizni ham tanishtirib o'taman. Urganch davlat universiteti musiqa kafedrasi mudiri Botir Rahimov bo'ladilar hamda Urganch ixtisoslashgan san'at maktabi o'qituvchisi Miriddin Matsaidov bo'ladilar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar studiyamizga. Sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Demak, biz o'sha qadimiy asar Xorazm dutor maqomlariga mansub qadimiy namunalardan tinglaymiz, to'g'rimi? Hozirgina mana yangragan asar bu Qora dala, to'g'rimi adashmasam? Va mana shu asarning ham o'ziga yarasha bir rivoyati bor deymizmi, to'g'rimi? Mana shu haqda sizga gapirib bering, tarixi bor-a? Endi oldingi ko'rsatuvlarimizdan to'xtalib o'tdik. Mana dutor maqomlarini 6.5 maqomdan farqi tomoni Dutor maqomlarida asosan o'sha xalqning ichida yurgan rivoyatlar, turli afsonalar bular shu bir turkum qilib maqom darajasiga chiqqan. Misol uchun mana hozir tinglagan kuyimiz dutordagi bu Qora dala deb nomlanadi. Bu kuyni shuning nomlanishining sababi unga o'ziga xos bir rivoyati bor. Shu eski nimalarda rivoyat qilishlarincha va podshoni shu bir Xorazmda mashhur oti bo'lgan. U ham bo'lsa qora dali bir ajoyib zotli ot bo'lgan. Endi shu podsho shu otga shuncha mehr berganki, o'sha otni bir vaqtda kelib kasal bo'lganini sezib qoladi va o'zini atrofidagilarga buyuradi. Agardaki kimda-kim shu otni shu kasal bo'lganini yoki bo'lmasa o'lganini menga yetkazsa, uni boshini tanasidan judo qilaman deb. Endi bir rivoyat bu. Endi shu nimani otni o'lganini hech kim podshoga borib ayta olmaydi. Birov yozib yoki bo'lmasa birov she'r qilib, lekin o'sha eng mushkul narsani sozanda o'z bo'yiniga oladida, o'sha bitta kuy yaratadi, Qora dala degan. Va o'sha podshoni kuyini eshitib o'tirganida bir dam olish jarayonida bexosda bilmasdan o'zi aytib qo'yadi, ot o'ldimi deb. Mana shu hozirgi kuydagi o'sha harakatlar, oldindagi uni chiroyli elementlarda otni yurishlari, uni qadam tashlashlari berilgan bo'lsa, avj qismiga kelganda o'sha kuyda shunga o'xshash bir xarakterlar berilgan. Va o'sha kuy haqiqatan ham Qora dalani bir nimasini ko'rsatgan. Endi mana shu qadimiy Xorazm maqomlari qadimiy qatlamlarni ularning qismlari ko'p emas, lekin bir-biriga ulanib ketgan. Mana shu Xorazmda mashhur bir ashurlar bor, Qora dala degan va Qora dala degan kuy ham bor. Mana nimalarda manbalarda yozilishicha, mana Matyusov Xorazmning Xorazm musiqa tarixchasida yozilgan o'sha Qora dala kuyini, uni tuzilishi, boshqa nimalar haqida bulardan tashqari 1931-yilda Mironov tomonidan shunday bir to'plam qilingan Farg'ona vodiysi bo'yicha, Buxoro bo'yicha va o'sha to'plamning 6-chi qismida Pesni xivi deb qo'yibdi. O'sha paytda shu Samarqanddagi etnografistik institutda o'qib turgan Sharif Ramazonov talaba bo'lgan va o'sha Sharif Ramazonov tomonidan nota olingan narsa bor. Bu o'sha nimani kitoblardan bor, boshqa joylardan bor. U yerda lekin Majnun dala deb qo'yibdi. Shu asarni o'zinimi? O'zini, notasini solishtirsangiz, hozirgi aytilib turgan Qora dala bilan bir. Endi bu o'sha Qora dalani cholg'u qismi bilan o'sha Qora dalani ashurlar qismi bu ikkisi bir turkum bo'lib ijro qilingan. Hozir endi mana cholg'u qismini eshitgan edik, endi navbatni o'sha ashurlar qismiga beramiz. Bizi talabalarimiz o'sha nimani ijro qilib beradilar, Orzuni g'azali bilan. Demak, u Majnun dala deb nomlanadi, to'g'rimi? Marhamat, juda qiziq, tomosha qilamiz. Thank you.
Betakror ijro uchun tashakkur deymiz ijrochilarimizga, sozandalarimizga. Va bugun loyihamiz juda qiziqarli mavzu yoritilyapti va yana mana shunday rivoyatlarga o'zini alohida bir tarixiga ega bo'lgan yana qanday asarlar bor? Mana ulardan birisi Orazibon, Sadr Gusvan, Qalavarsan. Har birining o'z tarixi bor. Har qaysi o'zining tarixi, har birining nimasi bor. Qalavarsan mana Ali Kambar. Endi bular shuning narsaki, mana san'at asari qachon o'zicha bir yangicha narsa bo'lsa, u san'at asari bo'lib shakllanadi. Mana shu Ali Kambarni hozir to'xtalmoqchi bo'lgan narsamiz, mana dutor uchun yozilgan chalg'u qismi bor. Boshqa mana Qaradalidan boshqadan farqli tomoni, bu yerda o'sha ashurlar qismida Ali Kambarni. Ashurlar qismida o'sha chalg'u qismidagi o'sha musiqiy matn takror-takror kelaveradi. Va yana qiziqli tomoni shundan iboratki, Ali Kambarni turkumlari ko'p buni. Bittasi mana Navoiyning g'azali bilan aytilgan. Mana hozir chalg'u Ali Kambardan keyin o'sha ashurlar nimasiga beramiz Nuriddinjon Matsaidov o'shani Ogaki g'azali bilan ijro qilib beradilar. Ikkinchi bir nimasi bor, o'sha Ali Kambarni Mulla G'oyib she'ri bilan aytilgani. Bu Xorazmda sozandalarni o'ziga xos bir qonuniyati bo'lgan, rivoyati bo'lgan. O'sha yerda so'z boshlanadi, o'sha sozni qanday ekanligini, so'zni qandayligini. Yaxshi hozir mana Ali Kambarni ashurlar bayramidan eshitamizda, keyin o'sha nimaga to'xtalib o'tamiz. Albatta. Demak, hozir Ali Kambar cholg'u qismini tinglaymiz, to'g'rimi? Qismini tinglaymiz, undagi kuy ohanglarini, parda tuzilishlarini, keyin ashurlar qismidagi Ali Kambarga to'xtalib o'tamiz. Yaxshi, hozir cholg'u qismini bizga mashhur sozandamiz, mashhur dutorchimiz Go'zalxon Mo'minova ijro qilib beradilar. Albatta, marhamat Go'zal opa. Thank you.
Рахмат деймиз, ajoyib sozandamizga, go'zal opa, tashakkur sizga ijro uchun. Demak, endi Aliqambar cholg'u qismini mana tingladik. Endi ashula qismiga keldi navbat. Aliqambarni ashula qismini bir o'ziga xos tuzilishi bor. Bu dutor maqomlarni boshqa qismidagi turkumlariga yoki bo'lmasa 6.5 maqom turkumiga o'xshamaydi. Unda shunday bir nimasi bor, mana shu cholg'u qismi asosida 3 ta nima yaratilgan. Aliqambarning 3 ta ashula qismi bor, 3 ta turkumi bor. Mana birisi o'sha elni ichida bir sozandalarning rivoyatiga aylangan o'sha Mulla G'oyibning so'z bilan aytiladigan soz bilan suhbatma. Ozgina bir xirgoya qilib berishni Muraddinjondan iltimos qilaman. O'sha soz bilan suhbatni ozgina xirgoya qilib bersak, keyin ikkinchi bir Aliqambarning ashulasiga o'tamiz. Buni o'zi vaqtida o'sha mashhur hofizlar Baxtiyor aka, o'sha Sulton nima Baxtiyor Sultonov va Atoy aka Xalliyevlar qoyil maqom qurib ijro qilganlar. Mana shu maktabni davomchilaridan biri mana Muraddinjon Matsa edi. Marhamat Nuriddin aka. Xidgoy qilib bering bizga. Soz bilan suhbatni yolg'on demanglar. Odam ato buniyot bilan da bordur. Qobul qobul ona seni qornunda alar ham dunyoga gelanda bordur shayton kudlar jannat uyundan Har kim topar o'z xulqinam filinan Xudo o'zing saqlav azob sunnav Nuhning kimasini ey minanda bordur Nuhning kimasiga ey minan da bordur. Nuriddin akaga rahmat deymiz, go'zal ijro uchun. Mana qadimiy namunalarni taqdim etyapsizlar bizga. Navbatdagi asar ham mana shunday qadimiy asarlardan biri, to'g'rimi? Hozir mana Nuriddinjon tomonidan ijro qilingan Aliqambarning bir nimasi bu ham, bir turkumi, o'sha Navoiy g'azali bilan. Endi bulardan tashqari o'sha dutor maqomlarini boshqa turkumlari ham bor. Mana Orazi bom, Elni ichida juda ham mashhur bo'lgan narsalar. Eng qadimiy bu ichinda Sadr Gusvand. Endi buni ham o'sha nomlanishini o'ziga xos nomi bor. Mana Sadr degan oyoq bilan o'ynaladigan o'yin bo'ldi. Gusvand degani bu Ispanda, ya'ni Ispand Xorazmcha mana Isirg dedi-ku, bizni Xorazmda Ispand dedi. O'sha muqaddas olov atrofida o'ynaladigan o'yin bo'lgan. Ya'ni shunda o'sha dutor maqomlarni turkumga kirgan uni ham o'ziga xos bir ijro uslubi bor. Marhamat, hozir mana Xorazmdagi namunaviy maqom ansambli shu narsani tayyorlab kelgan. Agarda ruxsat bersangiz, shuni eshitib tinglaymiz. Demak, bu yuqori kayfiyatda kuylanadigan, ijro etiladigan asar, shundaymi? To'g'ri. Demak, aziz muxlislar, Zebo Pari loyihasini Sadr Gusvand asari ijrosi bilan yakunlaymiz. Bizni tinglashda, kuzatishda davom eting. Uchrashguncha. Baskim yog'ar tosh ustida tosh tanidayo yuzrayo robumish tanidayo Thank you.
بر دادم بدم خارا و باوشیم بر دادم بدم خارا و باوشیم سنگلر ان خارا خارا بولمیش سنگلر ان Para para bulmuş Bela tavir Ara yok kende bimar Her izince Bide kara bulmuş Her izince چاو رزق چاو را بولمیش نمیگه چاو رزق چاو را بولمیش